Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim. Bugungi videoyimizda tayyorlanishi juda oddiy, lekin mazasi og'izda qoladigan olmali pirog tayyorlaymiz. Bu pirog oila a'zolaringizni eng sevimli shirinliklardan biriga aylanishi aniq. Demak, ishimizni 500 gramm unga 50 gramm margarin solib aralashtirishdan boshlaymiz. So'ngra esa 150 ml qatiqqa 1 choy qoshiq suvdan solib aralashtirib, ko'pirtirib, keyin esa 2 ta tuxumni bitta sarig'ini olib qo'yib qo'shamiz. 200 gramm shakar qo'shamizda, yaxshilab xamir qoriymiz. Tayyor bo'lgan xamirni tindirishga olib qo'yamiz. 5-6 dona olmani yaxshilab to'g'rab, somoncha shaklida 200 gramm shakar solib aralashtirib, bir chetga olib qo'yamiz. Tayyor bo'lgan xamirimizni listga, qolipimizga shunaqa qilib chiroyli qilib joylashtirib olamiz. Chetlarini ham mana shunaqa qilib chiqarib, hamma joyiga xamirni bir tekisda yoyib chiqamiz qo'limiz bilan. Keyin esa boyaga olib qo'ygan nachinka olmamizni ichiga solib, yaxshilab bir tekis qilib, hamma joyiga bir tekis qilib yoyib chiqamiz. Xamirimizni ikkinchi bo'lagini yoyib, shunaqa qilib kesib chiqamiz. Buni ustiga chiroyli qilib joylashtirishimiz uchun hammasini shunaqa qilib bir xil qilib kesamiz. Kesgan xamirlarimizni ustiga chiroyli qilib bezatamiz. Mana shunaqa qilib bir tekisda chiroyli qilib joylashtirib chiqamiz. Ushbu olmali pirogim turmush o'rtog'imga ham rosa yoqqanligi uchun juda tez-tez tayyorlab turishga harakat qilaman. Qaynona oyijonimlarga ham rosa ham yoqadi. Ayniqsa ustidagi bezaklari rosa ham chiroyli chiqibdi. Odam keskisi ham kelmaydi deb maqtab qo'yadilar. Shunga sizlar ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Mana juda ham chiroyli bo'lib chiqyapti pirogimiz. Mana chiroyli qilib joylashtirib oldik. Ortgan xamirlarini esa shunaqa yurakcha shaklida berib, ustiga tuxumni sarig'ini mana shunaqa qilib chiroyli qilib surtib olamiz. Duxovkaga 45-50 daqiqaga qo'yamiz, qizib turgan duxovkaga. Va mana pirogimiz tayyor bo'ldi. Shunaqa yumshoq, shunaqa mazali chiqadi. Hammaga birdek